Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî farada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed. Ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Aziz ve muhterem din kardeşler. Hemmenizni başımızga soyabon bo'lib kirib kelgan Ramazan ayı bilen mübarakbat etişke izin bergaysiz. Dar haqiqat bu oy fazilatlarga, barakotlarga boy mag'firat oyidir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam: "Man soma Ramazona imanan va ihtisoban, ufira lahu ma taqaddama min zambihi" deganlar. Ya'ni kim Ramazon oyini ro'zasini Alloh taolodan iymon ila savob umidida ro'zasini tutsa, uni oldingi gunohlari, o'tib ketgan gunohlari afv qilinadi, mag'firat qilinadi deganlar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni hadislariga muvofiq, va'dalariga muvofiq hammamiz bu oyni to'at ibodatda, o'zini roziligini istab, o'zidan savob umidida kunlarini ro'zador bo'lib tunlarini qoim bo'lib o'tkazishligini nasib aylasin. Hammamiz bu fursatni g'animat bilib, uni har bir daqiqasidan unumli foydalanib, bu dunyoyu oxiratimiz uchun faqat yaxshilikni kasb qilishga urinishga harakat qilaylik. Alloh taolo bu muborak oyni barcha musulmonlar, butun dunyo musulmonlari uchun, xususan ona vatanimiz O'zbekiston musulmonlari uchun barakotli va xayrli aylasin. Bu oydan hammamiz ko'p-ko'p savoblarni kasb qilgan holimizda, gunohlarimiz mag'firat qilingan holatda ro'zalarini tutib, kechalari namozlarini, tarovihlarini o'qib, bu oyni yaxshilik bilan nihoyasiga yetkazishimizda o'z yordamchi bo'lsin. Hammamizni oilalarimizga bu oyning sharofatidan, bu oyning barakotidan tinchlik, xotirjamlikni, taqvo ibodatini, iymon salomatligini o'zi ato aylasin. Yana bir bor barchangizni bu oy bilan o'zimning nomimdan, oilamiz nomidan, xususan bugungi kunda musulmonlarning xizmatida bo'lib turgan Hilol Nashr, Islom uz portali xodimlari va xizmatchilari nomidan muborakbod etishga ruxsat bergaysiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.